Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari, simental ishbozlari. Agarlar simental ishbozlari uchun bitta yaxshi bunajimiz bor, sotiladigan, shuni qo'ldan kelgancha narxnovasini ortib beramiz. Bugun biz 31-iyulda video syomkalar tayyorlayapmiz. 1-avgust erta tongida bu videoni ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Manzilimizni aytib o'tib ketadik. Manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Katta Qoramada. Bunyodjon ukamizdan. Assalomu alaykum. Bunyodjon ukamiz har hafta biz kanalda ko'rinish berib turadi. O'zi olib sotmaydi. Assalomu alaykum, obunachi. Kichkina narsadan oladi. O'zimiz qiziqishga boqib yurib. Har hafta olib chiqib sotib turadi. Nima endi bu? Ma'lumotni bering. Ma'lumot ekan. Ikki oydan o'tdi qo'yib qo'yganimizga sementalni. Yaxshi, normalni. Katta novosga qo'yilgan. Bo'g'ozligi sementala qo'yilganmi? Yo'q. Sementar, sementar. Bo'g'ozligini olgan odam tekshirib olaveradi. Biz hali o'zi ham qildirganimiz yo'q, qo'l soldirganimiz ham yo'q. Lekin yelin qo'zib qo'ygan, endi bilmadik. Ko'rib olinadi, tekshirib olaveradi olgan odam. Yoshi 20 oylik bo'ldi rasa. Shuni ko'rib qo'ysa bo'ladimi? Tishi, bo'ldi. Tish hali kuratish chiqazmagan. Tek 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 tek. Kalendar hisobiga 20 oy bo'ldi. Yo'q, u tarafini aylantiring, maslahat. Yo'q, yo'q. Tek tek. Tepaga chiqib olamiz shekilli. Ha, tepaga chiqmay. Qashlatdi bo'ynini. Ko'rdingmi? 20 oyligida ham hali kurash. Kurash chiqmagan aka. Mol baholasa zotiga smetalga tushunadigan odam biladi o'zi. Yechib tortingchi. Aylantirib yurgizib qo'yishchi. Molni maqtorish kerak yo'q. Ha, metr bormi? Bir o'lchab qo'ying keyin. Metr, metrda ol deyarbek. Ha, bo'ldi. Videoda katta ko'rinib ketdi. Demasin. Metr to'g'ri qo'ying. Bo'ldim. Bo'ldi, qani. 47. Bo'ylari 1.47. Jacki, vau dedi. Meni bo'yim 1.70 Rahmatjon aka. Mendan hali shablon olaveradi. Mol endi. Ostini ko'rsatib qo'yik. Dumini topdi. Hali kuratishini chiqazmagan. Oslab qo'yibdi. Oslari endi olgan odam tekshirib oladi biz, lekin hali o'zi qilib yo doktorga qo'l soldirib ko'rganimiz yo'q. Xudo xolasa endi bo'g'oz chiqib qolsa olgan odamni baxti. Baxti endi biz yo bo'g'oz deya olmaymiz, yo qisir deya olmaymiz buni. Lekin ha. Lekin qo'yilgani aniq. Qo'yilgani aniq. Qaytalangan yo'q. Ha, mana shu. Qaytalangan yo'q, yo'q. Qaytalangan yo'q. Ikki oy bo'ldi desin. Ikki oydan o'tdi. Ha, yurganda bilinar ekan. To'xtatib turing. Sekin yurgizing. Tek tek. Ha, sekin to'xting. Tek tek. Yurganda ancha bilinar ekan. Qani, yemoq ichmoqlari zo'r, xudo xolasa. Yemoq ichmoq aka, mol yemasa ichmasa bunday bo'lib ketmaydi. Endi baribir so'rab qo'ying. Ha, simental boqqan odam shunga odam telefon qilsa, xudo xohlasa savdosi bitadi. Dastavkasi bormi? Dastavkasi. Telefon qilish olsa kelishamiz. Vodiy bo'ylab qilib berishga harakat qilamiz. Lekin Toshkent, Samarqand o taraflarga qilib berolmaymiz uni. O'tgan safar kichkina buzuqlarni ham sotdik. Dastavkani o'zlar qilishib oldi. Nech pul aytamiz endi? Narxlardan mejari narx. Ana o'qimayman. Bo'ladigan qilib ayting. Narx endi aka. Ma, uka baylab qo'y. Ko'ryapmiz, narxlar qo'yyapmiz o'zimiz, mana shu namanganlik bolalar o'zimiz, mana shu qishloq bolalari qo'ydi. Borib ko'rdik molni ham. Bundan sotilganini ham ko'rdik. O'shalarga qarab aka. 25. Xayriga o'tib beramiz, telefon qilishaversin. Molni lekin xudo xohlasa uyaltirmaydi. Uyaltirmaydi. 20 o'zi ham katta narsa ekan. Puliga arziydigan. Trigvesiga 600 kilo chiqmaydi, lekin 550 ustida mol. Taroziga qo'yib, taroziga sotilmaydi-yu, ehtiyot. Haligi taroziga qo'yib olaman degan odam bo'lsa qo'yib olaveradi. Mol hali videoda katta kichik ko'rinishi mumkin-da. Mol katta. Eti ham endi yaxshi unaqa. Ja ayblaydigan og'rig'i emas, ja semiz olib semiz ham emas. Olgan odam baraka topadi. Yo'qlari sog'lom. Itvoshlari ham joyida.
Şunlar ne bir kursat koyayım. Bunu yendi. Ana. Azza. Şakıyım o şey. Ak şak dedim mi? Sarı şak. Şak anı şey. Mazda küydürün gelmiz ama o gelmiz de bunu. Hı. 5-6 ay. Bolla gelmiz ya. Bu şey öyle tol gelmi? Hı. Yo bizge after ski dip satken uruk koyulgen uruktan düşken dip satken indi. Lekin uruktan düşmese bunaqa bolup ketmese kerek. Maldı maqtarış kerek. O simental düşünadigan boqadigan ekanlar bilip telefon qilishib uradi. O jaydarim oldi narxi bilan solishtirmasin buni. Ha negativ ekanlarimiz bor. O qimmat boshqa deydi. Maldı kesin ko'rsin. Maldı holatiga qarab. Ha maldı holatiga qarab. Kichkina narsa bo'lsa-ga. Ha 5-4 litr suti bormi ham 18 million. 20 milyon da doğru ya, bolası namaz basak. Hmm. Bu göç süt yönelişle bakla diyeyim mi? Kuş mahsuldar. Ha. Simental. Ha, da kalırsa. Kuş hem süt. Eki asla koyup da boğaz buluş ihtimali indi. O da ki tabi ki indi. O gün adam haklasın, teşhir lazım bu mesela. Şimdi biz bunu ya boğaz diyelim miyiz? Yok. Ya boğaz diyelim miyiz ya kısır diyelim miyiz? Hmm. Çünkü boğazı satsak, iddiaki o gün adam kısır çıkıp olsa uğrunup olmasın. Olasın doktor bilan kelib tekshirib olasın. Tekshirsa, bo'g'oz bo'lsa, o'sha narx. Narx o'sha kelishilgan, baraka bo'ldim, bo'ldi, tamam. Mol bo'g'oz bo'lsa ham, qisir bo'lsa ham ayish bo'ldi. Bir hafta yeb ichishga garantiya beriladi, tamam. Boshqa narsa. Telefonlar 94li. 503 88 68 telefon qilsa. WhatsApp bor. WhatsApp yo'q, Telegram faqat bizda. Agar qolib ketgan ma'lumotlar bo'lsa, Munirjon aka. Ha, telefon qilib so'rashaveradi. So'rab olaverasiz, lekin narxlar har safar aytamiz, aytilgan narx muhim emas, savdo qilib tortishib olish imkoniyati sizda. Hamma chorvasiga topganingiz Alloh baraka bersin. Manzilimizni qaytarib o'tib ketamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qoramada. Mana shu Bunyodjon yigitga aloqaga chiqib bog'lan. Aloqaga chiqib so'ra, xudo xolisa. Adres, lokatsiyasini Telegramda Rahmat Juz kanaliga tashlab qo'yamiz. Salomat bo'ling.